Assalomu alaykum hammaga. Har doimgidek sizlar bilan Oxygen Cell ko'rishingiz mumkin. Qo'limizga Mumyo 7 akkaunt kelgan. Akkaunt просто bomba, 67 kolleksiyaga ega akkaunt, 81 level. Так bolalar, bu akkaunt to'liq obzoriy narxi Telegram kanalida bo'ladi. O'tinglar, bemalol to'liq obzorni ko'rib chiqishingiz mumkin. Так bolalar, akkaunt ichida o'zinglar ko'rib turibsizlar. Жирный олдовый мифик kostyumlar bor. Ulardan o'zinglar ko'rib turibsizlar. Mana вот ko'rasizlar, просто bomba. Akkaunt ichida 4 ta X-suit bor ekan, oq mumyo bor, ледный kostyum, vampir set. To'liq obzori Telegram kanalida bo'ladi. O'tinglar, bemalol tanishib chiqishingiz mumkin. Agar kimgadir xuddi shunga o'xshash yoki xuddi shu akkaunt kerak bo'ladigan bo'lsa, Telegram kanal ссылкасы Instagram kanal bioda bo'ladi. O'tinglar, bemalol murojaat qilib akkaunt sotib olishingiz mumkin. Так, akkaunt ichida sedan bor, sedanga Dodge'ga UAZ bor ekan, UAZga Dodge bor ekan, xullas, Pagani bor dachaga. Так, o'zinglar ko'rib turibsizlar, emotsiyalarga o'tamiz. Emotsiyalar ham жирный emotsiyalar, oldovy emotsiyalar. RPni emotsiyalari emas ko'pi. Вот, mana emotsiya bilan takoy ketadi-yu. Bilgan biladi-yu bu setni. Так. Masalaga hozir takoy set qilib beraman. Вот. Akkaunt ichida soch и face ochilgan ekan. Laboratoriyaga o'tamiz. Laboratoriyada 50 taga yaqin skin bor. Ko'rib turibsizlar, Lednik 3, Shoot 7, Karyak bor ekan, Oldoviy Karyak bor, Akim Lednik bor, 4-level. Tak bolalar, bu akkaunt shaxsan o'zimga tegishli. Telegramdan Oxygen Hasan deb yozasizlar, Oxygen Hasanga shunda murojaat qilsanglar, akkaunt sразу muammosiz full o'zingizga smena qilib beriladi. Akkaunt ko'rib savdo ham bor и variantga ham chiqadi. X-suitlarga o'tamiz. X-suitlarda bu bor ekan, Silvanus bor, Lavina bor и Poseidon bor ekan. Tak bolalar, qisqacha obzor shulardan iborat edi. O'tinglar, to'liq obzorni ko'rib olishingiz mumkin. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Har doimgidek sizlar bilan Oxygen Cell bo'ldi.